Navbatdagi savol. Ustoz, men qaynonam bilan bir uyda yashamaganligim uchun erim ikkinchi xotinga uylanmoqchi. Erimning uylanishiga umuman qarshiligim yo'q. Lekin avval bizni ijaraga bo'lsa ham alohida uyga chiqarib, keyin uylaning desam ko'nmayapti. Menga ikkita farzandim bilan ota-onangnikida yashaysan, deyapti. Men albatta bunga ko'nmayapman. Alohida uyga chiqarsangiz yashayman, bo'lmasa yashamayman deyishga haqqim bormi? Bismillah va salatu vassalomu ala rasulillahi va ba'd. Agar bunchalik bo'layotgan bo'lsa, albatta xotin kishining haqqi bor. Chunki erni ustidagi xotinning haqlaridan biri yedirish, ichirish va kiydirishlik va joy bilan ta'minlashlik. Sakan, ya'ni joy bilan ta'minlashlik Qur'onda sabit bo'lgan bu. Askinuhunna min haythu sakantum min wujdikum. Sizlar qayerda tursalaring, sakan bilan xotinlaringni ta'minlanglar. Ya'ni min wujdikum bu boy boricha, yo'q qolicha. Har yo uni shaxsiy uyingizda uy sotib bering yoki bo'lmasa ijara qilib bering, muhimi siz qudratingiz boricha shu ayolni urf jihatdan qaraganda uy bilan ta'minlayapti deydigan holatda bo'lish kerak. Uy bilan ta'minlayapti deydigan darajada ta'minlash kerak. Agar bunday bo'lmasa, bor otangnikida borib turaverga, men boshqa xotin olaman degani, bu ket yo'q, bu ket sen taloqsan degani o'zi aslida bunday bo'lganda. Ma'nosi shunga boradi o'zi. Bu taloq tushmaydi, yo aytganimki bu taloq berishdek gap bu, ko'chaga haydashda bu xotinni. Yo bu erkak agar imkoniyatini qilib bunga ijaraga bo'lsa ham uy olib berish kerak, yoki bo'lmasa bu ayolni joy bilan ta'minlash kerak, yoki bo'lmasa ma'ruf bilan yaxshilik bilan taloq qilish kerak. Ana shunday holatda ayol men rozi emasman bunday hayotga, yo meniga urf bo'yicha o'zimga yarasha bir uy olib berib, ijaraga bo'lsa ham ta'minlab turing deyishlikka haqqi bor. Agar uni qilmasa talog'imni bering deb so'rashlikka haqqi bo'ladi. O'zi erkak kishini vojibi bu. Qanday bir g'ujur, qanaqangi bir g'urur berga yo'l qo'yadiki, farzandlari bilan bor otangnikiga borib yashaginda men boshqa xotin olaman deyishlikka. Endi albatta erkak kishi o'zi agar ota-onasiga bu kelin xizmat qilmayotgan bo'lsa, ota-onaga xizmat qilaman deb xizmat qildiradigan boshqa xotin olishlik bu o'g'il bolani, ya'ni bu kishini erini haqqi bu, shariy haqqi. To'rttagacha xotin olishligi mumkin, lekin xotin olishlikda boshqa xotinlarning haqqini ado qilish kerak. Bitta xotinni ko'chaga haydab, ikkinchi xotinni uni o'rniga olib kelib qo'yib, uni talog'ini ham bermasa, bu gap noto'g'ri bo'ladi, bu zulm bo'ladi. Xullasaki, shu erkak kishi sakan bilan, ya'ni turar joy bilan ayolni ta'minlashligi buni vazifasi hisoblanadi. Agar uni qilmasa, turar joy bilan ayol kishi men bunday hayotga noroziman, men ajrashaman deyishlikka haqqi bo'ladi. Allohu a'lam.